tomosha konsert teatr va muzeylar tariximiz bugunimiz va kelajagimizni ko'rsatib beradigan madaniyat maskanlaridir biz har birimiz nafaqat o'zimiz balki oila a'zolarimiz bilan ana shunday maskanlarga boramiz va madaniy zavq olamiz va oramizda mana shunday maskanlarga borib o'zini nomunosib tutadigan qaysidir ma'noda o'zligini ko'rsatadigan tomoshabinlar ham bor assalomu alaykum aziz tomoshabinlar efirda minbar tok shousi bugun biz tomoshabin madaniyati haqida gaplashamiz demak mavzuni boshlaymiz men ilk savol bilan ustozimiz sizga murojaat qilmoqchiman bilamizki mana shu teatrlarga har xil tomoshabin keladi har xil xarakterdagi ular har xil xatti harakatlari bilan mana shu sahnada rol o'ynayotgan aktyorga ham qaysidir ma'noda xalaqit beradi umuman bugungi kun tomoshabinni qanday bo'lishi kerak bu tomoshabin va san'atkor madaniyati deb gapirishimiz kerakda faqat bitta tomonga qarab turib haligi e'tiroz bildirsak tomoshabin bizdan ranjiganday bo'lib qolishi mumkin e deydi men buni borib tomoshasini ko'rsam bu meni tomosha ko'rsatmasdan aybimni qidirib meni betimga uryaptiku sochyaptiku deydi shu uchun e, tomoshabin va e, san'atkor madaniyati pichoqni oldin o'zingga ur degan joyi bor men mana yaqinda shahnoza bilan abdulla oripovni bir aktyor teatri qildimda barcha hajviy satirik she'rlarni jamlab bir soat mobaynida men sahnada ishlayman o'sha yerda meni bir shahnozani yonida chiqadigan bir aktyorimiz shu darajada endi haligi kiyinib kelibdiki ko'chada ham unday qilib kiyinib yurmaysizda nimaga ki, bunaqa kiyindingiz tomoshabinni oldida noqulayku desak endi qo'limga tushgan narsani kostyum sexidan olib shunday kiyib chiqaverdim deydi bunday munosabatdan keyin tomoshabin nima qilsin keyin qanaqa salom bersangiz shunaqali olasizda salomu alaykum va alaykum deydida tamom boshqa iloji yo'q endi men shu ma'noda ikkalasini omixta qilayotganimni sababi tomoshabin bu tarbiya qonda bo'lishi kerak masalan men kecha qo'limda bitta sarf etgani artdimda xayol ketib shundoq moshinadan otmoqchi edim qizim qo'limga yopishdi i dada dedi hozir ko'chaga otasizku uni dedi qizim uzr man kechirim so'rayman sandan dedim xayolim ketib qolibdi dedim unaqa qilmang dedi hamma qo'liga tushgan bitta narsani otib ketaversa bu ko'chani tozalaydiganlar dedi u yigirma sakkiz soat ishlasa ham ko'cha toza bo'lmaydi dedi ko'ryapsizmi bu o'sha qonda bo'lishi kerak tarbiya qonda bo'lishi kerak masalan yaponiyalarga boradigan bo'lsangiz odamlar gapiryaptimi imo ishora bilan bir biriga munosabat qilyaptimi bilmaysiz heyyt degan ovoz u yerda yo'q ana shundan kelib chiqib turib keyin teatrlarga yo'l oladida tarbiya mana hozir tomoshabinga biz tomosha qo'yyapmiz tomoshabin bir ayol ikkita bolasini ham yetaklab kelyapti <laughs> bittasi to'rt yosh bittasi masalan ikki yosh mana eshikni oldida turadigan qizlarimiz biladi shu Buna... o'rinda <laughs> qizlarga murojaat qilmoqchiman o'zi nechi yoshdan bolalar kiritiladi teatrga yoshlari bormi aynan talablari farqi yo'q ikki oylik chaqaloq ham chilasi chiqmagan bolani ham olib kelaverishadi aslida boshqa teatrlarda unaqa emas o'n ikki yoshdan endi belgilab belgilangan yoshi bormi hmm. aynan shu yoshdan biz kiritiladi bizda yo'q lekin bizning teatrimizda mm -hmm. yo'q masalan mana mm -hmm. suhan og'zizda moskva leningrad sankt peterburg u yerda siz o'n sakkizdan yuqorisini ko'rasiz chunki mm -hmm. tomoshalar shunga moslashgan yosh tomoshabinlar teatri bor marhamat qo'g'irchoq teatri bor marhamat ha boring olib boring bolalar tuzoqboy buzoqboy bir narsa bir narsalarni ko'rib ularni sekin dunyoqarashini shakllanishiga xizmat qiladigan asarlar bilan ularni tanishtiring o'rgating lekin mana tomoshabin kelib o'tiribdida biz tomosha ketyapti biz bir soat o'n besh minutlik she'rlar olamini vujudimizga joylaganmizda oyya oh, yeah! de tars etib ketyaptida aynan rolga cho'milib o'ynayotganingiz albatta ta'sir ko'rsatadi bu ho otangizga uh -huh. rahmat Shu uchun men demoqchi bo'lganim qars ikki qo'ldan chiqadi dedim biz ham tomoshabinga nisbatan onangni otanga beparvoz ko'rsatma deydi biz ham nihoyatda chiroyli o'zimizni ishimizga javobgarlikni yuz ellik sezgan holda bismillah deb sahnaga o'sha tavarruk ibratxonani sahnasiga chiqmog'imiz darkor va tomoshabin ham xuddi shunday bizni kutib olsinda endi ikkita bolasi bilan kelgan unisi yugurib u o'tadi bunisini orqasidan bu quvadi mana bu eshikni oldida turadigan ayollarga siz sahnaga qaraysiz siz eshikdan qo'yasiz degan keyin ikkalasi bir bo'lib rib bolalarni orqasidan qo'yib yuboradi to'xta qayt to'xta ularga qanday ogohlantirishlar berasizlar aynan mana shunday holatlarda albatta ona nazorat qilishi kerak to'g'rimi bu yerda tomoshabin madaniyati emas avvalambor o'sha san'atkorni o'zini uh, sahnada tutishi manimcha chunki tomoshabin har xil bo'lishi mumkin mana hozir bular aytib turibdilar uh, teatrlarda belgilangan tartib yoki bir nizom ishlab chiqilmagan bu tizimni eskiligidan hali shunga e'tibor uh, berilmayotganidan bu darak beradida masalan uh, bular ham olmaydi qani qo'lingdagi qog'ozni ko'rsat nimaga man bolam bilan kirmas ekanman yoki uerga yozib qo'yish kerak masalan o'n ikkidan katta o'n ikkidan bular aytganlaridek qilib mana ular ham ular ham iste'molchi iste'molchi o'zini haq huquqlarini hamma joyda iste'molchi har doim nima deyiladi haq deyiladi shuning uchun lekin iste'molchi madaniyati ham bor to'g'rimi iste'molchi madaniyati bor lekin iste'molchini madaniyati yuqori turadi chunki mirfon o'zinglarni xabaringlar borku mana qanaqa hozir holatlar bo'lib ketyapti mana o'zimiz ham yaqinda ko'rdik sahnada san'atkorlarimizni o'zini tutishini nima bo'lgan taqdirda ham mana bular man nah xursand bo'ldim bular tushuntirib yetkazyaptilarki aytyaptilarki biza sani sahnaga chiqyapmizmi nima bo'lishidan qat'iy nazar yuz ellik foiz tayyorgarlik ko'rib chiqamiz deyaptilar ya'ni o'shani mas'uliyatini san'atkor tashqi tomondan qanaqa kuch ta'sir qilishidan qat'iy nazar o'zini vazifasini bajarishi kerak o'zini demak qanday ta'sir bo'lishidan qat'iy nazar, nazar. e'tibor bermaslig kerak albatta albatta man shuni tarafdoriman shunda hech qanaqa konflikt ham kelib chiqmaydi anaav odam ham unga qitimirchilik qilayotgan odam ham o'zida noqulaylik sezadi o'zi sal pal bo'lsa ham uyalib qoladi deb o'ylayman shunday vaziyatlar bo'ladi mana teatrga juda bir katta ishtiyoq bilan kiramiz albatta chiroyli bir san'at asarini tomosha qilamiz deb mazza qilib o'tirganimizda albatta kimnidir nomaqbul luqmalarini ham eshitamiz qulog'imizga chalinadi umuman kayfiyatingizga ta'sir qiladi mana shunday insonlarni tartibga chaqirishimiz kerakmikan mana shunday holatlarda shu mana o'zbekda zo'r gapi borda qush inida ko'rganini qiladi bu narsa agarki o'sha haligi yoshligidan siz agar unga o'tirib turishlik izzat ikrom odobini o'rgatmas ekansiz to'g'ri qo'rs qo'pol bir govda voyaga yetadi mana bu o'zini tutmoqlik bir <laughs> yerda <laughs> katta gapirganda sal eshitib turib keyin gapirmoqlik shu madaniyatlarga agar tarbiyasi sozlanmagan bo'lsa foydasi yo'q man aytyapmanku mana hozir chiqib turib mana bizni teatrga borsangiz e'lon ketadi assalomu alaykum tomoshabinlar xush ko'rdik endi mana qo'l telefonlaringizni o'chirib va hokazo va hokazo mana bir biringizga xalaqit bermasdan tomoshamizni boshlaymiz sizlarga yaxshi kayfiyat tilaymiz deyiladida keyin sahna ochiladi shunday degandan keyin ham ana u bolalar muammosini hal qilib bo'lmayapti endi bu yerda o'tirgan tomoshabin yana aytiladi qo'l telefonlarni o'chirib deyilyaptida chiqqaningizdan mana sahnani qorong'i bo'ladigan joyi borku shart etib uni chirog'ini yoqib olib turib mana shunaqangi chiroqlar qurshovida qolib ketasizda u juda bir xijolatlilik masalan qaysidir bir qahramon yiqilib shu yerda o'ladigan bo'lsa qorong'i bo'lganda sekin chiqib ketish kerakku u yoppa yorug'da turib yana chiqib ketadida endi bu e, men yana qaytib aytaman yana aytaman men o'zimni millatimni yaxshi ko'raman millat bor bo'yi bo'y basti bilan u meniki kamchiligi ham meniki yutug'i ham meniki lekin men bitta narsani istardimki mana shu teatrga borguvchilar bir madaniy hordiq olay bir ma'naviy ozuqa olay deganlar farzandlarini ona onalarigami qaynonalarigami qo'shnilarigai berib kelsinlar va biz ular uchun mashaqqat chekib tayyorlagan o'sha asarni ularga beraylik ular kimnidir yoqlab chiqsinlar kimgadir o'zlarini munosabatlarini bildirib ketsinlar ular tomosha kelib ko'rmaydi tomosha mana g'ajur g'ujur g'ajur g'ujur tasvirt o'tir tur kecha mana xalqlar do'stligiga bir og'aynimiz konsert berdi meni taklif qildi ishoning agarki ikki soat yo ya ikki yarim soat shu yerda tomosha bo'lgan bo'lsa ikki yarim soat zalga sahnaga xalqlar do'stligiga odam keldi turing turing joyingizdan oltmish yettinchi joy turing o'rningizdan opa turing o'rningizdan desa u opa men o'tiribman nimaga o'tirasiz dedi 'zi soat ozi bir yarim soat ikki soat tomosha o'tib bo'lgan kechilib keldi birinchi navbatda kechikib keldi sen sen oy nima qilib yuribsan sen seni kim ruxsat berdi senga kirishga ana u sahnada kuldiraman deb gapirib turgan san'atkor ham chalg'ib ketdida u endi men aytyapman bunaqa bunaqa narsani men tushunmadim men zo'rg'a o'tirdim ishoning turib ketmoqchi ham bo'ldim a sen tomoshaga keldingmi borishingni bilasan soat yettida debdimi sen o'nta kam hech bo'lmasa o'nta kam o'n beshta kamda kelib o'tir chiroyli bo'lib uni shuncha qilgan mehnati sen uchun tayyorlangan o'sha dasturini mazza qilib tomosha qilib kuladigan joyida kul o'ynaydigan joyida qo'shiqlari bo'lsa o'ynagin na o'zi bir maza qilib madaniy hordiq chiqardi u yerda o'tirganlarda na bir qolganlarga bir huzur bag'ishladi shunday vaziyatlarda shahnoza opa roldan chiqish holatlari bo'ladimi aynan qandaydir so'zlarni unutish va shunday holatlarda de demak improvizatsiyaga yo'l qo'yish tomoshabinlarni ta'siri o'laroq baribir luqma tashlab turganida baribir ozgina bo'lsa ham chalg'iysizda chalg'ib ketasiz lekin shu anaqadan chiqib ketishga harakat qilasiz baribir lekin o'sha tomoshabinni anavi baribir uni sizga bo'lgan munosabatini ko'rib turasizku munosabatini baribir uni shunga qarab manimcha har bir aktyor ilhomlanadi-da shu tomoshabinga qarab ayrim san'atkorlar javob qaytaradi ha lekin an shu chiroyli qilib javob qaytaradi ha javob ha bo'ladi aktyorimiz. yana bitta narsaga e'tibor beringda men endi mana bu yerda o'tiribdi hamma mana turli soha turli hali har xil yoshda biz ko'z degan narsa bor o'zbekda mana buni ko'zi bor deydi uni ko'zi bor deydi bu yolg'on narsa emas men buni sahnada o'zim bot bot boshimdan o'tkazaman-da. shu iloji boricha tomoshabinga qarab turib o'sha menga bir mehr bilan qarab turgan tomonini gipnoz qilishga harakat qilaman va uni o'sha qayirib olib turib o'zimni fikrim o'zimni yo'limga solaman lekin shunaqangi bo'yin bermaydigan tomoshabinlar bo'ladi ko'zi bor shunday <türen> qarab turganda ko'zing ko'zga tushdimi tars etadida xotira oppoq bo'ladi qolai man me, mana bu bu, bu, bu narsadan biz xoli <türen> emasmiz biz san'atkorlar bu narsani ana shunday azoblari iztiroblarda yashaymiz hmm. mana birinchi muhabbatimni ijro qilib turibmanda shunday ijro qilib turgan joyida shunday qarasam bir ayol qarab turgan ekan oh yomon qarayotgan ekan dedim ichimdan tars etdi ketdi endi qarang eng oxirgi yaxshiyam haligini qo'yib qo'yganman endi shu aylantiraman uni shoshgandan o'tkazib yuboraveramanda u birinchi muhabbatim o'tib ketaveradida aylanib bir amallab birinchi muhabbatimga yetib keldim shu oxirgisiga oh, kelganda nimaga ko'zim shunga tushdi deb o'zimdan xafa bo'lyapman man bilmaymanku kimni ko'zi bor kimda qanaqangi ovrasidan nima chiqyapti sirli tushlar ko'rib men bor dunyoni unut tongda turib nomingga ushbu she'rimni bitdim dildagi ohim mening birinchi muhabbatim yolg'iz ollohim mening birinchi muhabbatim hech esdan chiqmaydigan narsa sirpandi ketdi shuning uchun man demoqchi bo'lganim hammasiga sozlanib tayyorlanib chiqish kerak albatta istalgan odamni o'zini ehtiyojlari bo'ladi to'g'rimi u ehtiyojlarini borib qondirgisi keladi o'sha ehtiyoj masalan uni teatrga borishga majburlasa u endi majbur ikki yoshli bolasi bor uch yoshli bolasi bor uni hech kimga tashlab ketolmaydi u ham ona uni olib boradi to'g'ri masalan bu yoqda huquqiy norma bo'lmasligi mumkin lekin axloq jihatdan bu qaysidir norma bo'lishi kerak axloq jihatdan deganda nima jamiyatni o'zi bu narsani cheklash kerak huquq to'laqonli ijtimoiy hodisalarni hammasini qamrab ololmaydi o'zi javobgarlik o'n olti yoshdan yuqori bo'ladi ma'muriy javobgarlik o'n olti yoshdan yuqori <türüz> e. ha jinoiy javobgarlik bo'lsa o'n to'rt yoshdan yuqori uch yoshli bolani yo ikki yoshli bolani u masalan huquqbuzarlik qilayotganini yo kimdirga halal berayotganini tushunmaydi to'g'ri onasi tushunadi lekin onasini farzanding teatrda o'tirgani uchun boshqalarga halal beryapti deb turib ularni chiqarib yuborish menimcha bu adolat mezoniga sal teskariroq xorij tajribasida qanday yeah, aynan mana shunday tizim xorij uh -huh. tajribasini ham aytib o'taman man xorij tajribasi bir ikkita uchta o'zim borganimda demak u yerda biletlariga kerak bo'lsa yozadi ya'ni o'sha 2 yoshdan shu yoshgacha keyin ular уже ularni qoniga singib ketgan boya aytib o'tganingizda hozir bularni gaplariga men ba'zi tomoniga qo'shilaman ba'zi tomoniga qo'shilmayman sababi hozir bu muammoni ko'targanimizda teatrlarga odamlarni kelishi hozir juda yam kam to'g'risida endi to'g'risini olaylik hamma hozir internetda onlayn kerak bo'lsa hamma narsani ko'rib o'tiribdi hozirgi paytda yana ham qaytdi odular endi hozir nisbatan qaytdida endi biza tomoshabinni hozir ayblab chiqa olmaymiz mana bularga rahmat lekin qanaqadir bu o'zini teatri yoki qanaqadir shu madaniyat vazirligi tomonidan ishlab chiqilgan nizom yoki qanaqadir bir qoida bo'lsa bu maqsadga muvofiq bo'lardi sababi bilet sotib olishdan oldin tanishadi o'sha odam ertaga biletni sotib olib turib bolasini olib borsa borey mani bolamga tekin mani kirgizib or deb aytmaydi shuning uchun bu narsani xorijda ham masalan ko'p joylarda ham u hamma narsa belgilangan kerak bo'ladigan bo'lsa mana boya aytib o'tdilar joyi bo'sh qolib ketgan bo'sh qolgan joyga o'tirib oladi bu ham bir odobsizlikni bir turida a chet elda shu joy bo'sh qoldimi bo'ldi bo'sh qolishi kerak u egasi kelib o'tiradimi egasi kelib o'tirmaydimi a bizada bo'sh qopibdi oldinroqdagi joy deydi o'tirib oladi bu ham keyin keyin nima qiladi kelib bu ham na prinsip qiladi prinsipga demak belgilangan joyga albatta hamma o'z o'rniga o'tirishi kerak ka mana hozir to'g'ri ukam yaxshi gapirdilar yaxshi gapirgan gaplarni man sal kengaytirmoqchiman agar ikkita farzandi bilan teatrga kelishga ixtiyor qilibdi kelin kelsinlar endi shu madaniyat vazirligiga mutasaddi rahbarlarimizga bir murojaat qilmoqchimanki sizlardan iltimos mayli o'sha haligi endi bir mehr uyg'otib o'zida teatrga kelishni ixtiyor qilgan kelinlarimizni yana orqaga ko'kragidan itarmaylikda demak qandaydir <laughs> bir bolalar xonasimi nimadir qilib ikki uch kishini ularga mas'ul qilib qo'yish kerakmikan an o'yinchoqchalar bir narsalar qilib turib hozir mana oyisi chiqadi tomoshani ko'rib ana o'shanday qilganda mana bu ukam aytmoqchi bu yerda haligi sen xato qilding sen boshqa qilding deb yosh bolaga aytolmaymiz va o'sha bolalarni o'sha yerda chalg'itib bir soat davomida masalan qarab turadigan odamlar tayinlansa ular o'tirib mazza qilib tomoshasini ko'radida bolasini olib rahmatini aytib chiqib ketadi balkim shu narsani yo'lga qo'yishimiz kerak. teatr xodimlariga yana bir karra vazifa yuklanadi yo'q endi chunki milliy mentalitetda o'zbek deganing bolajon millatda bu chet el tajribasi deymiz chet elda chet elda ular axloq normalari bilan chegaralangan unda ham masalan farzandi bilan kelsa ona uni bo'lib kirmaysan sen mumkin emas farzanding bilan kirish demaydi hayotda agar shunaqa desa agar shunaqa desa uni huquqlarini poymol qilgan bo'ladi bu birinchidan ikkinchidan gender tengligi masalasi bor gender tenglik nima uchun ona farzand tug'gani uchun qayergadir kirish mumkin emas bo'lib qoladiyu masalan hozir sizlar e, yozganmisizlar e, <laughs> <bir> masalan <makcuma içken> bular <laughs> sizlarga savol bermoqchiman ichgan odamlar yoki o'zini hushida bo'lmagan ya'ni spirtli ichimlik ichgan odamlarni qanaqa qilib bilasizlar alkotestr bormi ha yozilmagan mana mana shularni ham bir muammosini ko'tarib chiqish kerak sizlarda asos bo'lihi kerak o'shalarni kirgizmasliginglar uchun sizlarda asos bo'lib uni ham xushmuomii chiroyli edi uzr okajon biza mana shunaqa yozilgan bizar oddiy nimamiz oddiy ishchimiz shuning uchun mana shunaqa bizani rahbariyatimiz shunaqa talab qildi ana unda urush bo'lmaydi bular hozir keladi pulni sotib olgan ozgina otib olgan Mm -hmm. keladida man kiraman deydi masalan bu oddiy misol bu kichkina mm -hmm. da. dam olishga kelganman uh -huh. deydi marhamat dildor opa xabardor bo'lgan odam jamiyatda yurish turish qoidalari ma'muriy javobgarlik tizimida tartibga solinishidan albatta hammamiz xabardormiz lekin bitta narsa hozir tomoshabin madaniyati deganda nimagadir aksariyatimiz faqat teatrni tushunib qolyanmiz ommaviy har qanday namoyish bilan bog'liq faoliyat hammasida bizda tomoshabin madaniyati degan muammo bugun yoki kecha paydo bo'lgani yo'q bu yigirmanchi asr boshida o'sha birinchi bizga teatr kirib kelgan vaqtda ham bor edi shunaqa masala ko'tarilganki o'sha bir ming to'qqiz yuz o'n sakkizinchi yilda bir maqola o'qigandim o'sha vaqtda chop <coughs> etilgan bizni xalqimiz hatto istirohat bog'larida qanday yurishni bilmaydi degan tanqidiy maqola chiqqan bu bir ming to'qqiz yuz o'n sakkizinchi yilda vaholanki o'sha uh, ikkinchi jahon urushi butun dunyoga dovruq solib turgan paytda ham bizni o'ylantirayotgan masalalardan biri haliyam yechim topgani yo'q o'zgargani uh, yo'q biz qanday millatmizki ham ijobiy ham salbiy ma'noda judayam bolajon millatmiz biz hatto to'y to'ychiqqa bolamizni yetaklab boramiz endi konsert teatrni qo'yib turing muzeylar ammo ha muzey gap umumiy etiket normalariga borib taqaladi ya'ni hamma narsani qonunga hamma narsani nizomga qarorga kiritib qo'yish shart emas jamiyatda umumiy yurish turish qoidalari masalan o'xshatish qo'polroq bo'lsa uzru ko'chaga tuflamaslik to'g'risida huquqiy norma bo'lishi bu shart emas bu bu oddiy tarbiyada rivojlangan davlatlarda marketing hamma sohani marketingga o'zaro talashib tortishib o'zini afzalligini ko'rsatadi shu jumladan rivojlangan davlatlarda teatr konsert bilan bog'liq shunaqa marketing tanlanadi albatta repertuarga qaraladi va yosh bolalik bo'lsa yoki boshqa muammoli bo'lsa qayerda ko'rishi mumkin unga qanaqa imtiyoz beriladi mana mana shu narsa ya'ni muqobili taklif etiladi albatta mana shu narsani solishtirib borishidan oldin repertual ma'qul kelgandan keyin meni sharoitim ko'tarmaydi masalan mening olti yoshli va yetti yoshli o'g'illarim bor u bilan kattalar teatriga kirish elementar etiket nuqtai nazaridan u yerda muhabbat sahnasi bo'lishi mumkin oilaviy nizolar sahnai bo'lishi mumkin men uyda bolamni oldida er xotin muammolariga oydinlik kiritmaganim kabi bunday sahnalarni bolamni oldida birga tomosha qilishim bu oddiy farosat kerak demak tanlash kerak sharoitiga qarab vaziyatiga qarab huquqiy norma shart emas buni oilada o'rgatishimiz kerak shu mavzu aytilganda xorijda qanaqa deb o'rgatilganda bizda etiketmn oddiy misol e, yumshoq o'rindiqli stullarda suyanib o'tirish mumkin emas degan etiket normasi bor bitta oddiy misol buni qayerda o'rgatiladi bizda bitta misolan qayerda o'rgatiladi biz bog'chada o'rgatmaymiz maktabda o'rgatmaymiz maktabdagi muammolari bu yerda o'qituvchilar yaxshi bilishadi endi biz undan mukammalroq tomoshabin madaniyati haqida gapiryapmiz biz qayerda o'rgatyapmizki tomoshabin madaniyatini talab qilsak rivojlangan davlatlarda bog'chadan boshlab jamiyat orasida o'zingni qanday tutishing kerak elementar etiket qoidalari o'rgatiladi balki shu ko'rsatuvdan keyin ijobiy ta'sir sifatida bog'chalarda ham bu narsa kiritiladi maktabda bor maktabda 1 sinf tarbiya darsligida mana shu narsa ko'chada qanday yurish kerak qayerga axlat tashlash mumkin qayerda axlat tashlash mumkin emas bu o'qitiladi bu yaxshi Men o'zimni farzandim 1 sinf bo'lganligi uchun darsligini olib qaradimda yaxshi bolalarga shu narsa o'rgatilyapti ekan endi bola uni boradi va huquqiy norma jihatidan so'ralayotganda ma'muriy javobgarlik to'g'risida jinoiy javobgarlik to'g'risida bu to'liq tartibga solingan ammo boya bitta e'tiroz bo'ldi san'atkormi u har qanday ta'sirga chidamli biz estetik zavq olish uchun boramiz unday maskanlarga san'atkorni asabi qanchagacha dosh berarekan sinash uchun emas biz uni sinashga bizda unaqa huquq yo'q biz estetik zavq olish uchun bordik u mazza qilib rolini ijro etsin biz uni ma'nan va akustik vositalar bilan qo'llab turaylik u bizga to'lig'icha estetik zavq bersin o'zini butun faoliyatini baxsh etsin o'sha paytda tomoshabinga albatta yaqinda o'zim guvohi bo'ldim talabalarim bilan birgalikda xastimon majmuasiga bordik mana shu yerda o'sha birga borgan talabalarimiz o'tiribdi ziyorat va o'sha toshkentdagi qadimiy obidalar mana shu narsalarni o'rganish uchun borganimizda shunaqa hodisa bo'ldiki bilasiz o'sha musulmonlar idorasi sovg'asi bilan usmon mushafi mana shu yerda o'zini ko'rish mumkin ziyorat qilish mumkin shu yerda bilet olayotganimizda juda ko'ngilsiz voqea bo'ldi qaysi jihatdan ko'ngilsizki o'qituvchi sifatida men talabalarimni oldida juda yam uyaldim mana shu darajamizdan yo'lakchada oyoq kiyim yechish uchun maxsus moslamalar qo'yilgan kiyish uchun moslamalar bor va ikkita ayol ikkita millatdoshimiz oyoq kiyimi bilan quron saqlanadigan xonaga kirib ketishyapti milliy gvardiya xodimi kelib uzr bu yer muqaddas maskan oyoq kiyim bilan bu yerga kirish mumkin emas deb ogohlantirsa nima uchun yozib qo'ymaysizlar deb e'tiroz bildiryapti usmon mushafini ziyorat qilish uchun kelgan odamga oyoq kiyimingni yechishing kerak deb ogohlantiruv yozib qo'yish bu juda g'alati vaholanki u yerda xorijdan kelgan sayyohlar ham qayerga qanday tartibda borish kerakligini bilishadi juda ko'p marta borganmiz biror marta ularga biror kim yoki gid bu yerga oyoq kiyimlar yechib kirish kerak deb eslatganlarining guvohi bo'lmadim ya'ni biz har bir maskanda muzeyda talabalarim bilan muzeyga borsak ayrimlari uzoq vaqt o'tgan yili Navruz bayrami arafasida amaliy san'at muzeyiga bordikda mm -hmm. ayrimlari bitta eksponat oldida 10 minut 15 minut qolib ketishadi tomosha qiladi zavq olyapti dam olyapti Ayrimlar 15 minutda butun zalni aylanib chiqadida bo'ldi ustoz endi qayerga boramiz bu yerga hisobot uchun kelmading bu yerga dam olish uchun kelding nima yoqdi nima qiziq tuyuldi ya'ni o'sha oiladan deyayotgan gapimiz bejiz emas oiladan etiketni ham san'atni his qilish didini ham berishimiz kerak albatta san'at bir marta kitob ochmagan ota ochmaganona farzandiga estetik did haqida tasavvur berishi bu juda judayam qiyin masala albatta juda yaxshi fikrlarni aytdingiz va shu o'rinda mana ana shunday muqaddas dargohlarga borganliklarini aytdi shu o'rinda mana yaqinda internet tarmoqlarida juda katta bir shov shuvga sabab bo'lgan ana shu buxoroda demak tarixiy obidani atrofida aylanib yurgan qizlar hatto tovus sifatini yulib olgan holatlarni ham ko'rdik juda ko'p munosabatlar bo'ldi Та <laughs> demakki haligacha mana shunday tomoshabin madaniyati ayanchli holatlar ham bo'lyapti nima deysiz bunday fikrlarga marhamat aslida shaxs madaniyati degan tushuncha bor agar shaxs madaniyatini o'zidan rivojlantirsak uning har qayerda masalan teatrdami kinodami ko'chadami yoki ziyorat joylardami holbuki oddiy o'z sinfidami ishxonasidami o'zini tutish madaniyatining bir qismi bo'ladi agar inson o'zida ichki shaxsiy madaniyati kuchli rivojlangan bo'lsa ya'ni normal rivojlangan bo'lsa demak unda tomoshabin madaniyati ham tabiiyki yuksak bo'ladi istirohat bog'lariga borasiz albatta yaqinlaringiz bilan oila davrasida to'g'rimi mana shunda farzandlaringiz nabiralarga qanday bir tarbiyaviy ko'nikma berasiz ularga mana shunday joyga borganda o'zini bunday tutish kerak umuman shu haqida ham ularga tushuntirish berasizmi biz shu yerda o'tirgan har birimiz tomoshabinmiz qachondir teatrda kinoda konsertda bo'lganmiz va har xil holatlarga duch kelganmiz ayniqsa o'zbekistonda shu bolalar bilan borish ham bolalarni to'polonchiligi ham yoki pista chaqib o'tirishlar bular hammasini ko'rganmiz juda ko'p afsus qilganmizki nafrat qilganmiz hatto bu narsa bor endi bunga qanday qarshi kurashamiz azizlar biz avvalo teatr saviyasini ko'tarishimiz kerak teatr saviyasi ko'tarilganda demak saviyali tomoshabinlar boradi saviyali tomoshabinlar borgandan keyin tabiiyki teatr bilan tomoshabin o'rtasida yuqori saviyadagi munosabat vujudga keladi tomoshabin madaniyatini pasayib ketishiga aynan teatrni saviyasini pasayishi deb qaraysizmi qisman shunday chunki masalan hamma narsa tomoshabinga ta'sir qiladi ya'ni uni kitob o'qishi ham teatr ko'rishi ham televizor ko'rishi ham shuning uchun buni bir biridan ayiriq ko'rib bo'lmaydi agar tomoshabin madaniyatini biz nafaqat teatr balki boya aytib o'tdik muzeylarda istirohat bog'lari umuman tarixiy obidalar hamma joyda aytishimiz mumkinda keng qamrovli tushuncha bu tushuncha mana shunday joylarga borganda inson qanday bo'lishi kerak o'ziga o'zi qanday talablar qo'yishi kerak aynan teatrni saviyasini oshirish deyishimiz biroz masalan o'zimiz ham teatrdan chiqib ketgan holatlarimiz bo'lgan axir masalan teatrda dam olamiz deb kirasiz lekin kechirasiz bu yerda teatr xodimlari o'tiribdi ekan ammo ba'zan bachkana maishiy ma'nodagi juda mayda mavzudagi teatrlar ham bo'lib qoladi shunda masalan bizlar chiqib ketgan holatlarimiz ham bo'lgan mutaxassislarimiz nima deydilar opam <laughs> to'g'ri aytyapti bir tomondan opani gapini inkor etmaymiz opa endi de teatral deydi demak tomoshabinlar tomoshalarni doimiy da borib ko'rguvchilar qatorida bo'ladilar men bitta narsani har doim xudodan so'raymanda tomoshabin madaniyati boshqasi deyapmiz uni otasi bilan onasi umuman teatrga kelmagan bo'lsa u umum ma'nodagi madaniyatni qanday bolasiga singdiradi u o'tirib turmoqlik u yerda quloq osmoqlik va hokazo va hokazolarni qaysiki o'zini o'zidan o'tkazmagan ota ona mana bu kishi borib turar ekanlar to'g'ri aytyaptilar o'sha haligi etiketga et, et, bizni mentalitetimizga to'g'ri kelmaydigan ayrim <coughs> bo'lmag'ul sahnalar haqida masalan men yo'q bu oppoq biz demayman bu narsalar bor lekin opamga o'xshagan tomoshabinlarni agar foizga uradigan bo'lsang bu to'rt foizga ham bormaydida u yerda to'qson olti foizi turibdida qaqshab ular ular mana shu siz madaniy tomoshabin madaniyati deyapsiz mana kinoteatrlarga kiring hozir mana kinoteatrga kirayotgan o'g'il qizlar meni kechiring ular kino ko'ramiz deb kirmaydi ularga baribir itni qurbon bo'lishimi vafodor kelinmi uni nomi ham keragi yo'q ularga boshqasi ham keragi yo'q shu amallab kirib olsa bo'ldi chiroq o'chsa bo'ldi yana ular turib ketgandan keyin ko'ring qoplab semishka po'choqni bechora farrosh opalar tozalab chiqadi endi qanday yana yani madaniyat haqida gapirishimiz mumkin qanday mm -hmm. og'riqli masaladi qanday qanday gapira olamizda mana bu ham o'zimizni mm -hmm. dardimiz bu ham o'zimizni qusurimiz bu ham o'zimizni kamchiligimiz nega evet. nega endi Şimdi... ne mana ko'rib turib shu narsani ularga baribir nima ko'rib chiqding san desa u aytolmaydi nima ko'rganini chet ellarda tekshirib turadi fonarlar bilan har bittasini nazorat juda yam yaxshi lekin san nima qilyapsan demaydi tepasakil uzr yaxshi gapiradi chiroyli gapiradi bo'ldi uzr mana shunaqa mana shunaqa bizada mumkin emas deydi и kirayotganda ham yozib qo'ygan ovqat bilan kirilmasin suv bilan kirilmasin deb yozib qo'ygan biz muhokama qilayotgan muzeylar teatrlar madaniy obidalar bularning barchasi moddiy madaniy meros obyektlari hisoblanadi agar fuqaro yoki mansabdor shaxslar tomonidan moddiy madaniy meros obyektlarida haqorattomi so'zlar uh, jamiyat osoyishtaligini buzadigan shilqimliklar qilish odob axloq qoidalarini buzish holatlari kuzatiladigan bo'lsa o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183 moddasiga binoan fuqarolarga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravaridan 5 baravarigacha jarima solinishi yoki 15 besh sutkagacha ma'muriy qamoq jazosi belgilanishi mumkin shu o'rinda fuqarolar tomonidan atrofdagilarga nisbatan zarar yetkazishdan boshqa moddiy obyektlarni nobud qilish ularga zarar yetkazish ularga shikast berish holatlari buzish holatlari ko'rsatilishi mumkin ushbu holatda birinchi ma'muriy javobgarlikka tortiladi fuqaro bir agar bir yil davomida yana takroran sodir qilsa jinoiy javobgarlik belgilangan ushbu bo'yicha unda jarima solish miqdori oshiriladi ya'ni bazaviy hisoblash miqdorini yuz barovaridan uch yuz barabarigacha agar yana takroran bir guruh shaxslar tomonidan til biriktirilib sodir etsa uch yuz baravaridan besh yuz barovarigacha agar ular sodir qilgan qilmish juda ko'p miqdordagi zararni tashkil etadigan bo'lsa besh yildan yetti yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazolari ham qo'llaniladi demak milliy qonunchiligimizda javobgarlik masalalari shulardan iborat mana shunday holatlarda lola opa aynan sizga murojaat qilmoqchi edim aynan yoshlarimizni ana shunday istirohat bog'larida bir nomaqbul holatlarda ham ko'ramiz albatta hamma boradigan joy ba'zi holatlarda o'zimiz xijolat bo'lib o'sha joylardan o'tishga noqulaylik his qilamizda o'zimizda jurnalist sifatida umuman yoshlarimizni mana shunday joylarda o'zini tutishi uchun qanday bir targ'ibot tashviqot ishlarini olib borishimiz kerak ularga ta'sir ko'rsatish uchun endi ularga asosan ta'sir ko'rsatish uchun Uh, bular aytgani ham yaxshi fikr uh, asosan intizomni uh, kuchaytirish kerak abazательно har qadamda uh, yozib qo'yish shart emas uh, avvalambor oiladan boshlanadi-da. masalan oiladan tarbiya berish kerak bog'cha bog'chaga tarbiya berish kerak maktab qanaqa o'tirish o'shalagacha masalan o'rgatib borishadida endi bu yoqdan keyin talaba bo'lishadi institutlarga oliygohlarga kirishadi u yoqda ham o'rgatish kerak bola to'lib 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 borgandan keyin endi erkin chiqadi misol uchunda endi o'zingiz o'ylang shu qog'oz tashiydimi yoki masalan birovni farzandi bilan noma'qul ish qiladimi o'zi tarbiyaga to'lib toshgandan keyin inson masalan man o'ylaymanki mana o'zim hamma to'lib toshganmande qanaqa qilib birovga yomonlik qilishim mumkin manimcha asosan oiladan boshlanadi endi shunday holatlar ham bo'ladi juda yam bir uh, jamiyatda munosib oila mahallada ham juda ham namunali oilada ham mana shunday holatlar ham kuzatilishi mumkin demak tashqi ta'sirlar ham bu holatda uh, ta'sir ko'rsatadi to'g'ri masalan ota ona yuz uh, foiz bolani ko'chaga chiqqanda kuzatib yurib bo'lmasligi mumkinda uh, asosan bolamni o'rtog'i kim uni bilishga mani haqqim borda masalan qanaqa uh, bolalar bilan do'stlashyapti qayerga bor uni ota ona yuz foiz masalan kuzatib bora oladi yana shu o'rinda savol tug'iladi umuman tomoshabin madaniyati yosh tanlaydimi shu o'rinda mana yoshlar yoshlar deyapmizda faqat yoshi kattalarda ham bunday xatoliklar bo'lishi mumkin tanlamaydi man ijtimoiy tarmoqlarda juda xafa bo'lib ketdim san'atkorlarimiz ularni og'izdan chiqayotgan gaplari masalan qanaqa qilib ular o'zi madaniyatli insonda madaniyat sohasida o'qigan mana besh yillab ta'lim olgan qanaqa qilib ular boshqa odamlarga madaniyat yoki anaqa bo'yicha tarbiya bera oladi o'zini mana og'zidan chiqqan gaplarga masalan aytish qiyinda ma, man uyalamanda m kim haqida gapirayotganingizni ham bildim ular nima bo'lsa o'sha onasini qornida bo'lgan turli balolar bilan ular shunday dunyoga kelganda agarki tarbiya qorningizda bo'lmasa yani yana yana qaytamiz shua mana har bir oilani o'zini kichkina bir davlat deb qarang o'sha şey darvozadan kirganingizdan keyin e, u yerda qanday holatlar yaxshiliklar yomonliklar kim kim kimnidir pisqi pasodi kimnidir g'iybati bo'lar kimnidir o'ldirishga pisqi mana shuni baribir o'ldirishim kerak san bolam sanga mana shu agar man o'ldirolmay ketsam sen shu narsani amalga ah, oshirasan deb siz ko'ryapsizmi <laughs> bu har bitta oilani o'zi bitta davlatda u davlatni ichida nima bo'layotganligini biz faqat ba'zida rezultatdan bilamiz nima qilibdi desa tavba qildim ana shunday shunday qilibdi deymiz u shunday shundaygacha bo'lgan jarayon bor bu yerda bildingizmi ana shu uchun demoqchimanki u chiqib gapirayotgan gapni oldin bilish kerak men kimga qayerdan turib murojaat qilyapman darvozasini qoqib darvozani ochgandan keyin tarsla tarsa gapirdi ikki kishi eshitdi bir birini ketdi u boshqa narsa bu ijtimoiy tarmoqlar degani millionlarni auditoriyasi ha bu millionlarni minbari bu hozir o'zingiz aytib o'tdingiz oilada <laughs> ya'ni <laughs> oiladan ham boshlanadi mana demak siz ham aytdingiz oiladan boshlandi lekin arsan, bitta narsani obyektiv va subyektiv tomonlarini biza hisobga olaylikda farzandim to'rtta lekin to'rttalasini xarakteri har xil shuning uchun bitta oiladan hech qachon man buni aniq aytaman ming tarbiya qiling ulardan bitta turdagi bir xil tarbiyadagi inson chiqmaydi har bir man o'zim doktorman har bir inson har bir organizm individual ya'ni uh, hayotda yashash jarayoniga qarab keyinchalik o'zini yo'lini topib ketadi yoki jinoyatchi bo'lib ketadi yoki yaxshi yo'lga yurib ketadi o'sha uh, lekin asosan xarakterga ham ko'pincha ko'p narsalar bog'liq bo'ladi endi qarang jamoatchilik fikri deyapmiz mana siz o'sha uh, uh, ko'chalarda ko'rdim bog'larda dam olish istirohat bog'larida biza ham ko'rganmiz o'shani ya'ni biz dam olganimizda de, ota onamiz bilan chiqqan paytlarimizda boshqa boshqa bir paralarni qo'pol gapirganda endi uzr parochkalarni ko'rish bu juda yam bir achinarli holat lekin oldin bizada nima bo'lgan oldin dodalarimiz yoshi katta odamlar bo'lgan borib turib shunaqa o'tkazgan ming o'zini qizi bo'lmasa ham mahallada uyalishgan hozir hozir bundoq teskari qaraydi yeah. yoki bo'lmasa o'qituvchilar tarbiya beraman desa o'qituvchilarni ustidan yozib masalan hozir buni qanaqadir bir chorasini ishlash balki o'z o'rnida tanbeh berish o'rinlimikan nima deysizlar albatta o'inli tanbeh bermasangiz ana xohlagan mana katta bir haligi dalada o'tloqda bo'lsak xohlagan kishi kirib xohlagan joyini payhon qilishga haqqi yo'q ana shu uchun bu to'g'ri gapirilyapti buni o'sha ma'lum bir tarbiya kodeksiga o'xshagan bir narsalarni mana biz o'qiganimizda institutda etika estetika degan fan bizda asosiy fan bo'lib o'tilganda biz bilardik odob axloq muomalasini boshqasini mana kiyinish madaniyatini so'zlashish madaniyatini bu, bu bular hammasi o'sha o'rgatilishi kerak o'rgatilishi kerak chunki agar o'rgatilmasa siz o'ylab ko'ringda u umum umum o'sha hammaga to'g'ri ta'sir qiladigan bir fan bo'lishi kerak deymanda men fan chunki u shoxni gadosiga bolasiga ham gadoni bolasiga ham u ziyoli qatlamga ham u haligi oddiy dehqon ishchiga ham o'sha bolalarga shunday ta'sir qilishi kerak mana birinchi birinchiaasak sizni gapingizga qo'shilaman mana ukamiz aytib o'tdilar qonunlar ishlash kerak ha rahmat otangga rahmat chaqirish kerakda rahmat mana chet elda qanaqa qiladi masalan kimdir ayollarga nisbatan bir minut shundoq qarab tursin shundoq telefon qiladi politsiya yetib keladi savol javob qilmaydi uzr deydi siz mana shunaqa mana shunaqa deydi chiroyli qo'liga nаручникni solib sekin olib chiqib ketadi shuning uchun bizada qonunlar ishlash qonun ishlamayapti qonun ishlamayapti o'sha tarbiya qonuni ana sizga ay aytadigan bo'lsak tarbiya ustoz to'g'ri gapirdi boya o'sha tarbiya qonuni agarki ishlab chiqilsa ana shu qonun asosida deyarli biz hammamiz tarbiyamizni o'zimizni sozlashimiz kerak degan bir formula kallamizga agar kirsa biz undan qochmaymiz aytyapmanku e, ilmi bor ham ilmsiz ham majbur bo'ladi chunki anai kitobda noto'g'ri unqa qilish mumkin emas deydi gunoh bo'lib qoladi <laughs> ana shunday qilib bir birimizni kerak bo'lsa yaxshi ma'noda yaxshi ma'noda e, ko'nglimizni ko'tarib kerak bo'lsa yaxshi ma'noda qattiq talab qo'yib biz siz aytgan ana o'sha madaniy bir e, davlatni shohsupasiga chiqishimiz kerak <laughs> keyin ana o'shanda yozmaydigan darajaga erishsak bo'ladi buni aytdilar to'ppa to'g'ri shart emas shart emas hozir yozish shart sababi chunki u mana hozir oddiy misol lavash olganimizda ham paketlar qilib qo'ygan paket uchun butilkalar uchun boshqacha chiqindilar uchun yozib qo'ygan agar bitta narsa qo'yganda yozmasdan hamma narsa shunga tashlanardi bu oddiy elementar bu tushuntirish uchun aytyapman hozircha biz ya'ni o'sha jamoatchilikni qonunni ishlashini kuchaytirsak keyin sekin sekin bizani kelajak avlodlarimizda sekin sekin bu qonimizga singadi chunki biza shuncha yil paytda agar o'shani ilmga asoslanib boya domla to'g'ri aytdi ilmga asoslanib kelingki bir fan bo'lar bu tarbiya fani bo'lar bilmadim nomi nima bo'ladi masalan bunday e fanlar kiritilgan pedagogga shu o'rinda pedagoglarimizga murojaat qilaylik ulardan aniqlashtirib olamiz marhamat mana teatrda borganda <laughs> o'quvchi qanday o'zini tutishi kerak yoki kinoda qanaqa tutishi kerak oilasi bilan bir joyga mehmonda borganda o'zini qanaqa tutishi hammasini biza tushuntiramiz tarbiya fanida keyin aynan nechinchi sinfdan boshlanadi bu tarbiya fani bizaga birinchi sinfda boshlanadi lekin o'n birinchi sinfgacha biz albatta o'sha tarbiya bo'lishmasa ham boshqa fanlarda biz aytib o'tamiz chunki biz kirganimizda hadisdan boshlaymiz albatta hadisda masalan hadis shariflarda aytilgan o'quvchi albatta oilada tarbiya oladi o'sha tarbiyada albatta siz ayt... aytganingizdek tomoshabin madaniyati bor o'sha tomoshabin madaniyati nima ekanligini ota ona birinchi singdirishi kerak bolaga shunda yoshlar agar tushunib yeta olsa shuni shundagina biza yosh avloddan keyingi keksa kingi, kingi, avlodimiz juda yaxshi tushunadi yosh avlodni albatta biz tarbiyalashimiz kerak biz bu pedagoglarning mas'uliyatli vazifasi hisoblanadi deb o'ylayman shu o'rinda pedagoglarga yana bir savol bo'ladi aynan mana shunday ta'sir choralarini kuchaytirish uchun aynan faqatgina yaxshi gap bilan tarbiya berish ko'proq samara beradimi yoki qat'iy bir <laughs> choralar ko'rilgani samarali <coughs> bo'ladimi qanday farzandlarga o'quvchilarga chiroyli <coughs> gapirsak chiroyli tarbiya bersak ular juda yam chiroyli bo'lib o'sishadi katta bo'lishadi hozirgi kunda mana bular aytganlaridek vatan tuyg'usi milliy istiqlol g'oyasi ma'naviyat asoslari degan darslar bo'lardi maktabda mana shu darslar hozir hammasi olib tashlanib birinchi sinfdan to o'n birinchi sinfgacha tarbiya fani kiritilgan hammasi birlashtirilgan hammasi umumlashtirilgan hozirgi hmm. kunda umumlashtirilgan va unda bolani o'sha 1 sinfdan to 11 sinfgacha butkul tarbiya axloq odob qoidalari hammasi o'sha mujassamlashtirilgan o'sha kitobda e, agar o'sha tarbiya darslari hozirgi kunda 1 sinfdan 11 sinfgacha to'g'ri olib borilsa albatta bu samara beradi deb o'ylaymiz chunki bu tarbiya darsi yangi kiritildi o'tgan yildan boshlandi o'tgan yilgi ikki ming yigirma yigirma bir o'quv yilidan boshlandi mana bu yil yigirma bir yigirma ikkinchi o'quv yilida ikkinchi yil mana davom etyapti da, man o'zim ma'naviyat rahbari sifatida o'sha kitoblar bilan hammasi bilan tanishib chiqqanman birinchi sinfdan o'n birinchi sinfgacha u yerda agar kiritilgan mavzular agar to'laqonli farzandlarimizga yetkazib berila olsa ular o'sha narsani tushunib yetishsa pedagog mahoratidan kelib chiqadi u narsa agar shu mahorat bilan u farzandimizga o'sha narsani yetkazib bera olsak albatta u samara ko'rsatadi deb o'ylayman shu o'rinda yoshlarimiz bor ularga ham murojaat qilmoqchiman aynan o'quvchilarimiz marhamat mana shu tarbiya fani kiritilgan to'g'rimi aynan nimalarni o'rgandinglar mana shu fandan biz hozir asosan do'stlik haqida o'rganyapmiz do'stlik bir birimizga mehr ko'rsatish oiladagi qadriyatlar qadriyatlar oiladan boshlanadi tomoshabin madaniyati haqida ham bormi biror joyga mehmonga borganda bog'larga borganda teatrlarga muzeylarga borganda qanday o'zini tutish kerak talablari ham bormi aynan shu fanda yo'q hali ko'rmadik mana umuman o'qiganda umumiy ravishda pedagoglarimiz tushunchalar beradimi o'qituvchilar marhamat yoningizdagi dugonalaringizga bering mikrofonni marhamat qizlar aynan mana shu fanni o'qiganda ustozlaringiz qanday bir tarbiyalar beradi sizga qanday tushuntirishlar beradi o'qituvchilarimiz har doim ta'kidlab kelishadi bunda o'quvchilarni o'ziga bog'liq o'zlari atrofdagilarni uh hurmat qilgan uh holda o'zlari eshitish kerak eshitish uh madaniyati bo'lishi kerak o'qituvchilar doim ta'kidlab kelishadi konsertga kirasiz va baqir chaqir yoki kinoga kirsangiz oilaviy orqada shu ooladi popkornni qasr qusur napitkani asabingga tegadi o'tirsang u uh ham -huh. yoqmaydi agar madaniyat yo'qda aga o'shansa bo'ldi uzur <laughs> deyish yo'qda lekin siz bilan tortishadida Oka, dam olayapmiz. mumkin emasmi deb to'g'rimi nto'g'rimi siz ham o'zi kinoga kirgan bo'lsangiz kerak shuncha mehnatni bir tiyinga chiqaradida o'zi ham shularni o'rniga qo'yib ko'ring chunki inson bir inson borku o'sha insonni o'rniga o'zini qo'yish kerak-da. ana o'shanda birovni mehnatini tushunadi inson teatrga madaniyatsiz odam kelmasa kerak deb o'ylayman birinchidan chunki teatr insonlarni ongini oshirishga katta kuch beradi har xil vaziyatlar kuzatiladi. mana shu tomoshabinlar orasida har xil baqirishlar kulishlar yoki nimadirlar yeb o'tirishlar bu bizning madaniyatimizga to'g'ri keladi deb o'ylaysizmi yo'q men buni qoralayman chunki teatrga kelganda o'zini qonun qoidalari bor o'shanga rioya qilish kerak teatrlarda yoki konsertlarda tomoshabinlarning madaniyati qanday deb o'ylaysiz fikringiz qanday konsertga teatrga insonlar nima uchun keladi dam olish hordiq chiqarish uchun keladi lekin ayrim insonlar buni yaxshi tushunmaydimi shovqin qilib har xil o'zaro gaplashib jamoatchilik joyiga xos bo'lmagan etika qoidalariga rioya qilmaydida mana shu avvalambor uh, tomoshabinlarni teatrlarga konsert zallariga kirishi uh, birinchi o'rinda biz albatta madaniyatini his qila olishimiz kerak ularni shu yo'lga solishimiz kerak lekin ayrim tomoshabinlarimiz borki uh, haqiqatan ham bu narsadan ozgina yiroqda qanaqa ma'nodaki o'sha o'zlarini tuta bilmasliklari uh, qolaversa farzandlarini o'sha kinoteatrlarga yoki ki, bo'lmasam o'sha konsert zallariga voyaga yetmagan bolalarni olib kelishlari ayniqsa chaqaloq bolalar bilan undan tashqari yana bir yegulik olib kirishlari bizni ozgina ranjitadi men nima ki bu bilan o'sha biz avvaldan yozuvimiz bor bizda demak o'n olti yoshga to'lmagan bolalar kechki spektakllarga qo'yilmaydi yoki bo'lmasam uchinchi qo'ng'iroqdan so'ng tomoshabinlar zalga qo'yilmaydi degan bizna iboramiz bor lekin tomoshabinlarimiz bunga amal qilishmaydi mayli amal qilmagan taqdirda ham lekin o'sha kechga qolishlari biz ko'rsatgan <laughs> joyga emas balki o'zini o'rindiqlarini qidirishga harakat qilishadi bu albatta yon tomoshabinlarga bu bezovda qilishi yoki bo'lasa ularni bir ozgina dilini ranjitishi mumkin ba'zan eshikni sunganlari bo'lgan mana shu o'rindiqlarimizni sindirib ketishadi tomoshabinlar u qanaqa a ertaga bu boshqa tomoshabinlar o'tirishi kerak ertaga farzandlarimiz mana hozir ulg'ayotgan katta bo'layotgan bolalarimizni ertaga bu spektaklga olib kelib mana shu o'rindiqlarga o'tkazishimiz kerak lekin ayrim tomoshabinlarimiz shuni hisobga olmagan holda o'zlarini bir xatti harakatlari bilan o'sha nuqsonlarga yo'l qo'yishadi mana hozir teatr haqida gapiryapmiz kino haqida konsert haqida oromgohlar haqida gapiryapmiz albatta inson qayerga borishidan qat'iy nazar u shaxs jamiyatda u rivojlangan shaxs hamma ham to'liq bo'lavermaydi kimnidir ongi kuchli kimnidir madaniyati kuchli kimnidir shunga bo'lgan e'tibori kuchli mana hozir tarbiya darslari haqida gapiryapmiz albatta birinchi sinfdan o'n birinchi sinfgacha bo'lgan tarbiya darsida de, o'quvchiga shunaqangi zo'r narsalar singdirilgan hatto unichi tajriba qilib o'tkazish o'quvchini o'rtasida o'qituvchi bilan yoki o'quvchi oilada o'zini ota ona yoki farzand bilan ota e, ona o'rtasida qo'yadigan juda ko'p tarbiyaviy jarayonlar bor lekin bola aziz boladan tarbiyasi aziz degan narsa bor bizni mentalitetimizda toshkentga o'tgan yili ikki yil oldin bolalarni aylantirgan olib chiqqanman olib chiqsam bolalar hatto ota onasi birorta farzandini bundoq yetalab o'zimizni istiqlolga olib kelmagan yoki birorta teatrga olib kelmagan yo birorta ko'zga ko'rinarli toshkentni diqqatga sazovor joylarga olib kelmagan mahkam ushlaolibdi bolalar ustoz bizni keyin yana olib keling biz qishloq chekkasida yashaymiz bolalar shunga zor ana shu bolalar madaniyatli bo'lish uchun albatta bolalarni ongini rivojlantirish uchun olib chiqishimiz kerak ko'proq demak tez yes, tez yes, tais kerak arzimagan narsa haligi qog'oz tashlama sigaret tashlama yoki maishat joyida boshqa degan narsalarni emas bolani ongiga ma'naviyatni singdirishimiz kerak agar bizda ma'naviyat madaniyat bolalarimizda yuksak bo'lsa biz qadriyatlarimizni yanada uzoq davrlargacha saqlab olib boramiz hozir faqat yoshlar haqida gapiryapmiz lekin bunday xatoliklarga yo'l qo'yayotgan yoshi kattalarimiz ham bor ularga qanday bir ta'sir ko'rsatishimiz mumkin juayato'gi boya shu masalada ozgina to'xtalib o'tgandingiz fikr bildirmoqchi edim bugun yoshi kattalarda ham tomosha madaniyati buzilganini juda ko'p jarayonlarda ko'rishimiz mumkin istirohat bog'larida ham muzeylarda ham nimagaki bugun hammamiz fotograf bo'lib ketdik o'sha joyga borib masalan muzeyda o'zim shaxsan kuzatganim muzeyda yoki istirohat bog'lar yoki ziyoratgohlarda o'sha instrumentlarni nima ekanligini ko'rishga emas o'shani yonida rasmga tushib kimgadir jo'natish uchun borayotgan <laughs> yoshi kattalarni ham ko'rmoqdamizda o'sha jarayonlarda o'zim fikr <laughs> bildirgim keladi bular masalan <laughs> tomoshadan zavq shav zavqlanib <laughs> chiqib ketish yoki nimanidir ko'rib xursandchilik yoki o'shandan madaniy hordiq chiqarish emas tushgan fotolarini o'sha telegram vositalarida yoki facebooklarda tarqatish shu y shu joyga bordim deyishmi endi buni yaxshi tomonlari ham bor bizni o'sha tarixiy merosimizni bir reklama qilish tomonidan hamo yorita olsa yaxshi lekin o'sha instrumentni nima ekanligini qiziqmayotgan tomoshabinlarimiz ham borda mm -hmm. masalan man shaxsan o'zim adabiyot darslarimda o'quvchilarimga o'sha mashhur yozuvchimiz o'tkir hoshiov shunday so'zlari borki televizorni ko'raverar ekanmizu tomoshalar aslida qanday yaratilayotganligini buning tagidagi zahmatni biz bilmas ekanmiz deydi shunday ekan biz o'quvchilarga o'sha har bitta mehnatni qadrlash tomosha ham mehnat o'shani barpo qilish ham chiroyli qilib bizga zavqlantiradigan qilib ko'rsatish ham mehnat bu deganim hammani mehnatini biza o'quvchilarimiz yoshlar qadrlay oladigan bo'lsak hamma mana shu aytilgan normalar o'z iziga tushadi deb o'ylayman ma. <laughs> mana studiyamizda milliy cholg'u asboblari bilan o'tirgan yoshlarimiz borlar ularga ham murojaat qilmoqchiman aynan <laughs> boya akalarimiz aytdi men qo'shilaman qattiqqo'l bo'lish kerak ustozlar qattiqqo'l bo'lgan yerda hurmat bo'ladi hurmat bor yerda bilim bo'ladi <laughs> masalan man do'mbirani qo'limda ushlab turman milliy asbobimiz buni uchinchi sinfdan qo'limga ushlanganman ustozimiz urmonova jahnoya opa bo'lgan shu paytda kam gap eydi ustozimiz assalomu alaykum vaalaykum salom tayyorlandingmi ha tayyorlandim tort deydi agar qatti tortib qo'ysak urishar edida mana urushganning natijasida biz Balavsa tobi ansambli 2020 yil ansambl atag'ini oldik Ya'ni qo'shimcha savol bo'ladi aynan mana sahnada ijro etyapsiz chiroyli kuyni chalyapsiz. shunday paytlarda sahnada bir inson no qandaydir bir noma'qbul so'zni aytdimi xatti harakat qildimi sizga yoqmadi lekin ijrodasiz sizni mana shu chalg'ita oladimi mana shunday holatlar biz ular bizni emas san'atkorlar biz ularni chalg'itamiz Qana h qanaqasiga shu insonga qarab turaversak o'zi uyalganini tinglab o'tiradi bizani demak ta'sir qilmaydi chalaverasiz a ha ularni uyaltirasiz juda yaxshi juda yam chiroyli javob bo'ldi va shu o'rinda demak studiyaga ayni shu cholg'i asbobi bilan shunchaki kelmagansiz biror bir tarvoni tenglasak bo'ladimi aynan ijroingizdasiz bilan biz o'ttiz birinchi maktabdan keldik bo'stoniq tumania sizlar uchun muqag'ali maqatayevning so'ziga yozilgan sarjalovani nazarlaringizga usunamiz marhamat teatr boshlanishidan avval qanaqadir bir vaqt bo'ladi mana o'sha vaqtni ichida o'sha faqatgina telefonlaringizni o'chiring demasdan balki mana shu bir minut bir yarim minutlik o'sha masalan deylik te teatr boshlangan paytida narsangiz tushib ketdi stolni tagiga yoki stulni tagiga uni qidirmang yoki deylik o'sha fonaringizni yoqmang batafsilroq ogohlantirishlar bo'lsa yoki deylik mana shu muzeylarga borayotgan bo'lsa eksponatlarni oldiga yaqindan borib selfi qilish mumkin emasligini bu juda masalan tarixiy asar ekanligini qandaydir ogohlantiriladigan bir monitor orqalimi yo mikrofon orqalimi bir bir minutlik bo'lsa ham aytilish kerak bo'ladida va mana shu deylik yoki mana kinoteatrda o'sha pista choqdi deylik yoki oyog'ini kreslaga qo'yib o'tirdi bir xunuk holatni e, e, masalan deylik guvohi bo'ldik o'shanda svetni yoqib haqiqatni jazolash kerak qattiqqo'llik dedik kerak bo'lsa ma'naviy jazo berish kerak o'sha pista chaqdimi supurtirish kerak aytish kerak masalan mana shu falonchi e, institutni talabasi mana shunday de ish qildi desa ikkinchi bir odam mana shu noto'g'ri ekan deb masalan teletomoshabin o'shandan bir xulosa chiqaradi deb Demak, qat'iy choralar qo'llash kerak albatta ko'rilishi kerak va bu narsaning targ'ibotini qachon biz oxirgi marta ko'rdik kimnidir pista choqqanini masalan gapirganligini yoki jazolanganligini mayli ma'naviy jazo olsin qo'liga supurgi berib supursa bir ikki marta uyaladi va shuni targ'ibotini ko'rsatsak ikkinchi odam mana shu narsani qilmaydi Qattiq qo'llik bo'lishi kerak Qattiq qo'llik bo'lgan joyda tarbiya ham to'g'ri bo'ladi talab ham o'sha tomoshabinni nimasi madaniyati ortadi lekin masalan yana bir tomoni bor aynan mana shunday qattiq qo'lligimiz yana fuqarolarimizni mana shunday madaniyat maskanlariga borishigi yana orqaga qaytarib qo'ymaydimikan mana shundan qo'rqmaslik kerak baribir boradi tomoshabin masalan nojo'ya harakat qilaman deb bormaydi u bo'lishi mumkin masalan o'sha chet elda oladigan bo'lsak kambridjning bir san'at muzeyida bitta talaba o'zini muvozanatini ushlaolmadida o'sha rasmga yiqildi yirtilib ketdida rasm u bir yarim million dollar turadigan rasm ekan <laughs> lekin uni jazolashmadi albatta lekin buni juda yam ko'p yozildi bu narsa aytildi va bu narsa qilmaslik kerakligini masalan misollar bilan targ'iboti juda kuchli bo'ldi bizda o'shu narsa yo'q targ'ibot unchalik kuchli emas aynan jazolanganlar haqida nimagadir bir qo'rqamiz aytishga mm -hmm. mana shunday qilish mumkin emas mana bunday masalan teatrga kiyin keladigan kiyimni o'zi bor qanday tutish kerakligi kerak bo'lsa o'sha uh, nazoratchilar bor teatrda faqat ularning vazifasi kirgizib yuborish emas balki o'sha pista choqadiganlar baribir ko'ramiz-ku, sanoqli o'sha svet yongandan keyin o'shalarni olib jazoga tortish kerak yoshi katta o'sha spirtli ichimliklar deb aytildi o'shalarni ham qandaydir yoki chekayotganlar bo'lishi mumkin biz mana shularni yoritishimiz kerak bularga bir quloq solsakda qanaqa bir fikr bera olasizlarki buyerda iste'molchilarni huquqini ham poymol qilib qo'ymasligimiz kerak va shu bilan birga teatrdan iste'molchilarni o'zini qaytarmasligimiz kerak va san'atkorlarga ham bir qanaqadir sharoitni moslashtirib berishimiz kerakmi Siz sizni fikringiz mana sizdanmi yo bulardanmi shuo'rinda eng katta mas'uliyat sizlardada bundoq olib qaraydigan bo'lsak albatta o'sha nima deydi oltin o'rtaliqni saqlash sizlarni qo'lingizda bizga misol uchun muqimiy teatriga yosh bolalar juda yam ko'p keladi agar biz ularni yosh bolasiz kelinglar degan bunaqa gap bo'ladigan bo'lsa tomoshabin keskin kamayadi buni hamma biladi yoki qanaqa shuning uchun chegara qo'yish kerakki man mani fikrimda bir kichkina yana yosh bolalar bilan bo'lganlar orqa tomonga ko'proq jalb qilinsa demoqchiman qanaqadir endi masalan bu ham bitta bir kichkina bir fikr chaqaloqlar bilan hatto boradigan onalarimiz bor <laughs> teatr qo'yilyapti chaqaloqlar yig'lab turyapti lekin manunday holat bo' bularni fikriga qo'shilaman shu bitta xona bo'lishi kerak kimdir qarab turishi kerak eng ma'qul fikr shularni fikrida chunki mana koridorlarimizda ham biza zaldan chiqarganimizdan keyin bolalarni ovozi sahnagacha yig'laganlari eshitilib turadida shu bironta xona bo'lishi kerak bularni fikri ma'qulroqdatushgan bo'lsa bolalar maydonchalar qilib qo'yibdi bolalar chopib o'ynashadi o'sha maydonchani har xil o'yinchoqlar qo'yilgan ota ona bemalol ko'z oldida masalan o'zlari <laughs> dam olisha marketing Demek demak masalan tea kutubxonalarda ham men ko'rganman chet ellarda kutubxonaga borgan bolali ayollar bolasini o'sha maxsus bolalar bo'limiga topshirib o'zi bemalol dars qilishga kiradi endi biz buni baribir davlat siyosat darajasiga ko'tarib demak tomoshabin madaniyatini tizimlashtirishda teatrni o'zini rahbariyati bor to'ppa to'g'rimi masalan teatrni yo o'sha operami drama teatrimi qayr bo'lsa ham o'zini rahbariyati bo'ladi rahbariyat shunaqa tashabbus bilan chiqsa undan tepada turgan madaniyat vazirligi yo'q deydimi degan savol tug'iladi chiqqanmi degan savol tug'iladi keyin boya bitta fikr aytildi qonunlar ishlamayapti qonunlar ishlamayapti emas biz qonunni ishlata olmayapmiz shuni tan olaylik nimaga masalan hozir opamiz aytyaptilar biza to'g'ri tushuntiramiz iloji boricha nizosiz harakat qilamiz ketkazib yuborishga deyaptilar lekin <laughs> lekin mana bu paytda nima qilsa bo'ladi qayerga murojaat qilsa bo'ladi birinchidan madaniyat vazirligini huzurida de departament bor o'sha departamentga murojaat qilsa o'sha departament ko'rib chiqadi bu masalani yoki tegishli organ ichki ishlarmi milliy gvardiya bo'ladi baribir ularga ham murojaat qilsa bo'ladi mana biz iloji boricha vaqtim ketadi unaqa qilamiz qo'y shu ketsin mayli gapirsa gapirsin mana shunaqa bilan o'tib ketamiz aslida bu qonunchilikka avtomatik ravishda ishlamasligiga olib keladi masalan sizni huquqingiz poymol bo'lyaptimi siz borib murojaat qilsangizgina u huquqingiz himoya qilinadi yoki uni kimdir aniqlashi kerak u kamdan kam holatda bo'ladi masalan mani kimdir haqoratlasa bu kimdir uchun haqorat bo'lmasligi ki mumkin kimdir uchun haqorat bo'ladida o'sha şey narsani bildirishim uchun man murojaat qilishim kerakmi murojaat qilmasam u narsa ochiqlanmaydimi shundan kelib chiqadi anu qonun ishlamaydi degan tushunchalar biz qonunni ishlatolmaymiz shunchaki masalan o'zbekiston respublikasi konstitutsiyasida 49 moddasi yozib qo'ylgan fuqarolar o'zbekiston xalqining moddiy ma'naviy ma'rifiy merosini asrab avaylashga majburdirlar majburiyat bu bu majburiyatni bajarmayaptimi biz murojaat qilishimiz kerak mana huquqiy ong nuqtai nazaridan masalan man ko'rib turibman mana shu noto'g'ri ish qilyaptimi man chiqib o'ziga tanbeh berishim kerak masalan ey birodar do'stim unday qilma lekin hozirgi jamiyat buni ko'tarmaydi boraman tegishli masalan u yoqda o'tirgan xodimlar bo'ladi xodimga aytaman xodim mana shunaqa mana shunaqa qilyapti shuni chorasini ko'ringlar bizga halal beryapti shunaqa tarzda normal davlatlarda shunaqa bo'ladi tomoshabinlarimiz boya aytganday teatrga kirish normasini o'zlarini tanlarida his qilsalar mana ukam aytmoqchi o'sha ortiqcha ularga ziyon beradigan mana farzandlarimi boshqami yo birovni qo'lidagi telefonimi u o'z uz o'zidan o'zini sozlab kiradi uni maqsadi mana shu yerda bo'layotgan tomoshani bir miriqib tomosha qilish bo'ladi endi hozir bir kallada ming xayol bilan kiryapmizda ham uni ko'rmoqchi bo'lyapmiz ham buni kovlayapmiz ham buni ushla qoch deyapmiz bu orada biz ko'zlagan maqsadga erisholmayapti zavq olishmi faqat tomosha qilish kerak tamom keldingizmi maqsad nima masalan shu asarni ko'rishmi <laughs> o'tiring maza qilib ko'ring kuladigan yerida kuling dardiga sherik bo'ling yurakdagi tashvishlarni unuting yengil bo'lib chiqib keting ana shuni shunday bo'lishini biz san'atkorlar va bu yerda o'tirganlar ham shuni xohlaydi inshaalloh albatta aziz tel tomoshabinlarimiz bugungi mavzu sizni befarq qoldirmadi degan umiddamiz bugungi mavzu bo'yicha tomoshabin madaniyati bo'yicha ekspertlarimiz albatta shaxsiy qarashlarini bildirib o'tdilar bu albatta ularni shaxsiy nuqtai nazarlari va bu fikrlarga qo'shilasizmi yo'qmi bu ham albatta sizning shaxsiy qarashingiz albatta inson har joyda o'zini yaxshi ma'noda namoyon qilishi uchun albatta ma'naviyatli bo'lishi kerak ma'naviyatimiz ildizi esa ilmga borib taqaladi demak barchangizga faqatgina ilmli bo'lishni va o'z o'rnida qay joyga borsangiz albatta o'zingizni o'zbekona chiroyli lutf bilan namoyon qilishingizni chin yurakdan tilab qolamiz bugungi tashrif uchun barchaga minnatdorlik bildiramiz yana ko'rishguncha omon bo'ling deymiz